2016 yılda Donald Trump Hillary Clinton'dan 3 milyon kamroq ovoz olsa ham prezident etib saylangandi. Bu yana yuz berishi mumkin. Bunga AQSh prezidentini saylash usuli sababchi. Noyabrda amerikaliklar saylovga chiqishganida bevosita Trump yo Jo Biden uchun emas, balki saylovchilar kollegiyasi a'zolariga ovoz beradilar. Saylovchilar kollegiyasi so'ng prezidentni saylaydi. Har shtatda muayyan sondagi shunday saylovchi bor. U taxminan shtat aholisi soniga mutanosib. Hozirda AQShda 538 kollegiya saylovchisi ovozi bor. Prezidentlikka nomzod saylovda yutish uchun buning yarmi, 270 yo undan oshig'ini olishi kerak. Aksar shtatlarda xalq ovozini yutgan nomzod saylov kollegiyasining ovozini ham oladi. Nomzod Kaliforniyadagi ovozlarning 99 yo 51 foizini olsa ham, faqat shu shtatga ajratilgan 55 ta kollegiya ovozini oladi. Shu tariqa umumiyla kamroq ovoz olgan nomzod baribir aksar kollegiya ovozlarini olishga erishishi va prezident bo'lishi mumkin. Bu oxirgi 5 AQSh saylovidan ikkitasida yuz berdi. Tarixda bu kam sodir bo'lgan. Nomzodlar 270 saylovchining ovozini olish uchun asosan yetarli shtatda g'olib chiqishga kuch sarflaydilar. Xo'sh, bu saylovchilar kim? Ularni odatda shtatlardagi turli qoidalarga asosan ikki asosiy partiya tayinlaydi. Ular so'ng saylov kunida rasman tasdiqlanadi. Ulardan o'sha shtatdagi eng ko'p xalq ovozini olgan nomzodni tasdiqlash kutiladi. Ammo ba'zi shtatlarda ular o'zlari istagancha ovoz bera oladi. Bu kam yuz beradi. Yillar osha bu tizimni o'zgartirishga chaqiriqlar yangramoqda. Lekin hozircha saylovchilar kollegiyasi tizimi amalda qolyapti.